Assalomu alaykum. Efirda Qahramon loyihasining navbatdagi soni. Loyihamizning bu galgi qahramoni 1986-1988 yillarda Afg'onistonning Farahrud provinsiyasida xizmat qilgan Muhiddin aka Nasriddinov bo'ladilar. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Nasriddinov Muhiddin Kamolovich 1968-yilning 13-mart kuni Toshkent shahrining Shayxon Tohir tumanida tavallud topgan. Oilada 6 farzandning o'rtanchasi bo'lgan qahramonimizning yoshligi oson o'tmadi. Sababi u bolaligida otasi va ikki akasini bir kunda yo'qotdi. U yoshligidanoq haydovchi bo'lishni va katta mashinalarni haydashni orzu qilgan. U orzusiga yetisha oldimi yoki yo'qmi, buni bugungi suhbatimizda bilib olamiz. Harbiy xizmatga chaqirilishingiz qanday bo'lgan? Birinchi bir rayonda o'tilardi. Komissiyadan. Komissiyadan o'tdik. Rayonlidan keyin 3-chi kuni olib ketishdi bizni. Kelishdi, hali pokupatildi. Shuni keldi, anchimcha odam bor edi. Qarasu, desant forma kiygan serjant kelyapti, yonida ofitser bilan. Familiyani aytamiz, bu yoqqa o'tib o'rasizlar dedi. Qolgan odamlar ham bizni terib oldi. Bizni hammamizni familiyamizni aytib boshqa qilib terib oldi, boshqa qildi. Keyin mashinaga ortishdi, shu bilan Ukrainaga ketasizlar. Men shu bilan o'tdan chiqqandan keyin aeroportga qayilmadi u deb bizni. Aeroportga qayilmadik-da, Kalsovoy yo'lga chiquvdi, men aytdim Chirchiqqa ketayotgan ekanmiz dedi. Bollarga aytsam, bu yo'q, Ukraina dedi, men aytdim yo'q, Chirchiqqa ketyapmiz, mana ko'rasizlar. Ve şu bile Çırçık'a gittik. Çırçık'a vardık, polk'a düştük. Spesnaz'a. Sıraca komandir polk çakırdı. Uzbek adamıydı, Halbayev diken anıqı. Patpalkovni. Kulübke yığdı hemen iki yerlerini. Bolle dedi, silahını dedi. Bize dedi, tayarlıyımız dedi. Silahı üç yeni böyle silah. Atışı, urushi, har xil obuqovada yurishi o'rganasizlar. Kigislanib Afg'onistonga jo'natamiz. Kelgan kunimizdan o'zida yetdi. Afg'onistonga ketasizlar. Vahima tushdimi ko'nglingizga? Bilmadim, men endi ko'chada ketaman deganimga menga uncha anaqa bo'lmadimi? O'zingiz tayyorlab borgansiz-da, to'g'rimi? Men o'zim prosta xayol qilardim, men shunaqa ketaman deb yurardim-da. Ketaman deb yurardim, bilmadim, men farishta ominda ham bo'lsa kerak mana. Afg'onistonga ketadigan bo'lib qoldik. Keyin 5 oy o'sha yerda bo'ldim. 5 oy tayyorgarchilik ko'rdik. Har xil vaziyatda otishni ham o'rgatdi, urushlarni hammasini o'rgatdi. Xullas kala erkakning hayotini ko'rdik. Ko'p pul uchun aytib beranlar. Eshitishim kerak, nima ish qolgan bo'lsa, bunda qo'yib qo'yman deb ishimni deb eslariga tushib qolganda gapiranlar deb onasi ham naqa bo'lgan, bunaqa bo'lgan. Otishmalar bo'lgan deb eslariga tushsa shunaqa asabiy bo'lib ketalib eshitishim kerak edi. Qo'ying shu urushni endi gapiravermang desa, yo'q sen eshitding mana qilib bo'lgan. Ayniqsa mana 9-chi moylada juda ham eslariga tushib ketadi. Keyin televizor ko'rganlarda ham juda ham asabiylashib ketadilar. Urush eslariga tushib ketadi. Yo'qotgan o'rtoqlarini ko'p eslaydilar. O'rtoqlar bilan o'sha xizmatli o'rtoqlar bilan hammasi bilan telefonlashib turadilar. 3 yilni tugagandan keyin Afg'onistonga olib ketdi. Afg'onistonga kelib tushdik. Issuqo, suv yo'q. Shu bochka degan suvi ilayotgan, xlor bo'yotgan, xullas ichishga majbur odam ichpana qildik. Shaskaga keldik. Keyin zavodlarga bo'ldi bizani. Ikkinchi zavodda bo'ldim. Mana o'shanda reydga chiqishni boshladik. Bizning vazifamiz Irondan kelayotgan karvonni urish. Qurol-yarog' olib keladi, narkotik olib keladi, har xil dokumentlar, mashin, har xil anaqalar olib keladi. Biz ularni ushlab olib kelishimiz kerak. Men to'g'ri, otishma bo'ladi, boshqa bo'ladi, har xil vaziyat bo'ladi. Hali maxfiy xabar keladi, o'sha yerdan shunaqa jinoyat o'tadi. Biz kutib o'tiramiz o'sha. Gündüz günü hiç kim görünüşümüz gerek yok. Keçikolun çıkıp yani yolun içinde zasada koyamızı, zasada koyup oturamızı. Aslında olu yok bu miydi? Keçikolun içinde pişirmeydi ya, içinde olu gugurtam yok bu miydi? Gugurt yokken de uzadan korunadı. Binokulda mesela tekşir okuyan bu çeke okuyan.
Ularda ham karvonda ham galavnoy dozor degan narsa bor, oldinga. Oldinga qatorlarda. Galavnoy dozor tekshirib yuradi ular ham. Masalan, bitta g'urchob ko'rib qoldimi, bo'ldi, ratsiyada xabar beradi, anuli to'xtaydi. Anuli to'xtaydi, keyin uje boshqa yo'l bilan ketishi mumkin. Chunki bu yo'ldan kelishini oldindan bilishadi-da. Bizga xabar beradi. Razvedka qilishgan bo'lishadi. Oldindan razvedka qilingan. Mana mana shu yuklarni ko'tarish ko'tar borguncha ham anchana qotdi. Mana qishda bo'lsa, qishda issiq kiyim olish kerak. Siz kutgan Afg'onistonni ko'rdingizmi yoki farqli nimi? Qanaqa bo'ldi sizda holat? Afg'onistonga boraman aytganman, lekin qanaqaligini bilmasdim uni. Ko'z oldingizga keltirmagansiz. Bilaman, shu urush bo'yapti, boshqa bo'yapti, eshitganman bu narsani. Lekin nima nimalarligi, nima bo'lishini men tasavvur qilmaganman. Yoqqa borganda u yo'q, boshqa dunyo. Qo'rqib bo'lganmi? Boshida bo'lgan, yo'q demayman. Lubo'y odamda bo'ladi, masalan, birinchi marta masalan borganda endi qanaqa qo'rquv bo'ladi? Masalan, tinch joydan urush joyiga borib qoldingiz-da. Tinch joydan urush joyiga borib qoldingiz. Mana biz ham aerod samolyotdan tushgandan keyin hayron bo'lmiz, qanaqa joy ekan deymiz. Hamma yo'q ochuv. Ochuv joy, hamma yo'q hayron biz, qanaqa qilib biz bu yerda xizmat qilamiz? Bizanidan keyin mashinaga ortishdi-da, hali qotli-qotli gruzovlar keldi, o'shalarga ortib, shu bilan ketdik. Biz aytdikki, kallani chiqarmanglar, endi brezent qilingandek o'ralgan bu anaqa mashinaning ustida. Mashina kelganda bekin vollar endi. Hali avg'onlar mashinasi ham o'tib yuratdi bu yerda. Qotli kalsovoy yo'l, beton yo'l. Bizi ko'rardi-da, endi bilmaymiz hech narsani. Mana uzoq odam ko'rdimmi, bekin olardik. Yana bitta ham tosh otib qo'ymasin deb. Iloji bo'lsa o'tirlaring, qaramalaring ham dedi. Bilib bo'lmaydi, to'da nima gap, nima so'z. Bu yerda snayper. Snayperda o'tirgan bo'lishi mumkin dedi. Boshida bir ikki qaradi va anaqa qildi-da, lekin mashaqa-mashaqa degandan keyin men aytdim, "Va, Afg'oniston, Afg'oniston ekan" dedim. Hali nima gap, nima so'z bo'ladi endi bu yoqqa peshanadan. Muhitga moslashish uchun qancha vaqt ketgan sizda? Men masalan kelganimdan keyin ko'rma anaqa qilmayman, kasal bo'lib qoldim. Endi dori-pori ichildi, boshqa qilindi, keyin sekin-sekin odam o'ziga keldi. O'tdi qilimiga sekin odam o'rgani boshqa qilib anaqa qildik. Ruhiyatingizda qanaqa o'zgarishlar bo'lgan? Ruhiyatda bizda qanaqa bo'lgan? Mana masalan endi urushga keldi u dedi. Endi urush hali ko'rmagan biz. Urush qanaqa bo'lishini ham bilmaymiz. Tasavvur qila olmayapman, qanaqa bo'lishi mumkin hozir. Endi ham televizorlarda ko'rganmiz urushlarni, boshqalarni kinolarda ko'rganmiz. Boshqa chiqanda umuman boshqacha. Shunaqa bo'ladimi, boshqacha bo'ladimi, bilmaymiz. O'tdi odam o'z ko'zi bilan ko'rmaguncha hech narsa deya olmas ekan-da. Mana bizani zvotlarga bo'lgandan keyin, boshqa qilgandan keyin reydga borasizlar, hali anaqani o'qidi, spiskani o'qidi. Endi biz yosh biz, baribir borishimiz kerak biz. Eron chegarasiga bordik. To'g'ri, o'tda karvon urdigu, unaqa bizda patere bo'lmadi. Patere bo'lmadi. Hammasi yaxshi, anaqa bo'lib qaytdik. Endi birinchi chiqqanda BTRda chiqdim men. BTRda borgan edim men. Keyingisida men hali Pishkom yuradigan guruhga tushdim men. Pishkom yuradigan guruhga tushdim, shu bilan bilmayman, necha marta chiqdim. BTRdan ko'ra Pishkom yuradigan guruhda ko'p chiqdim-da. Bordik nechta joylarga. Eron chegarasi dedi, shu chegarasi ham u ham katta joy. Falon dedi joyiga koordinatni beradi, o'sha yerga qarab yo vertolyotda olib borib tashlaydi, yo BTRda olib borib tashlaydi de, u yog'iga keyin ketdik. U yog'iga ketaveramiz. Kechasi yuramiz, boshqa qilamiz. Shu odam sekin-sekin hali anaqa bo'lar ekan. Birinchi marta otishmada odam sal cho'chidi lekin. Bu narsani ko'rgan odam biladi-da. Biz shunday bo'ldiki, Pishkom yuradigan guruhda edik. Kechqurun ketayotganimizda ovoz keldi-da. Bitta cho'lda sal ovoz anaqa bo'lsa, ovoz sirasi bilinadi-da, eshitiladi. Keyin guruhni ikkiga bo'linib qoldi. Yarim guruhni pastda qolib ketdi, bir daryo bo'lgan, qurib qolgan daryo. O'sha yerdan ichidan ketayotdik biz qurigan joydan. Keyin haligini anaqa qilgandan keyin yarim guruhga qoldi-da, yarim guruhga tepaga chiqib ketdik. Bizni turgan joy shunda orqa tomonda kelayotgan ekan-da. Endi qorong'i,
Fakat mana bu oy yorug'i var. Oy yorug'i ham 15 gün bo'lsa 15 gün bo'lmaydi. Endi shunda sal bor edi yorug'i. Birdaniga oldi uzadan chiqib qoldi. Yon tomonimizdan biz tepada turamiz, u pastroqdan o'tib qoldi. Men komandir boshlalaring dedi. Men u bilan otishma boshlandi. Otishma boshlanib ketdi, boshqa qildi. Uni orqasida, bizani orqamizda yanibdi sherigi kelayotgan ekan ular. Biz onu bilmay qoldik. Bular bilan otishma qo'yotgan paytda orqadan turib bizga qarab otib qolishdi. Halok bo'lganlar bo'lmadimi? Yo'q, unda bo'lmadi. Ya'ni omadi ishga mana qilmadi, lekin karvonni urdik. Sonra kurgovoy obarona qilib, hamma yoqqa qilib yotdik. Ratsiyadan xabar berdik. O'zlarini chastimizga. Xabar berdik, ertalab lekin 4 ta vertolyot keldi. Mashq karvon urganda kechqurun vertolyot kelib, hali urilgani qani kelib, yana dash dalbit qilib ketadi, hali anaqa qilib ketadi. Keyin guruhga boradi. Ungacha bormaydi. Chunki birontasi tirik bo'lishi mumkin-ku. Suhbatimizdan avval gaplashganimizda aytdingizki, bir voqea sababli naryadda turgansiz bir necha kun. Mana shu naryadga turishingizning asl sababi nima bo'lgandi? Jana rota reydga chiqqanda shu vihid dedi. 3ta guruhga bo'lingan, 3ta guruhga bo'lingan. Kunduz kuni ham dam oladi, hech qayerga bormaydi. Kunduz kuni bir joyda o'tiradi. Biz kakra shunda biz ham hamma 2ta guruhga mashina, 1ta guruhga mashinasiz bo'lgan. 4-chi guruhga uzoqroqda bo'lgan. Boshqa bitta guruhga uzoqroqda bo'lgan. Men bu yerda masalan bizani bitta guruhimizni o'tdi mana shu xona orasida yo'l bor. Yo'lni pixota qo'riqlaydi. Shu qo'riqlaydigan ularni joyida bizani bir guruhimizni dam olayotgan bo'lgan. A keyingi qo'riqlaydigan joyda biza dam olayotgan bo'lganmiz. Ani 2ta guruhi bizdan ancha uzoqroqda bo'lgan ular. Ular boshqa joyda bo'lgan. Bular dam olib o'tirgan paytda kunduz kuni afg'on yordam so'rab kelgan. Yordam so'rab kelganda bizankilar xo'p degan. Ta mashina buzildi deganmi, yoki minaga tushdi deganmi, xullas nimadir deb xullas yordam so'ragan. 3ta mashina borishgan bular o'sha joyga. Afg'onni mashinaga o'tkazib olib borishgan o'sha BTRga. Shu itgan joyiga ketayotganda yo'lda zasada qo'yilgan ekan. Afg'onlar zasada qo'ygan ekan. Shu zasadan o'rtasiga kelganda birinchi mashina bilan 3-chi mashinani urishgan bular. O'rtadagisi qolib ketgan. O'rtadagi qolib ketgan. Hech qayerga keta olmaydi. Shu bilan otishma boshlanib qoldi. Endi bizi bulardan unaqa uzoq emas edi, tuxona orasida gumbullagan ovoz bu yot ochuv joyiga. Buni ochuv bizi endi ochuvroq joyda bizi. Bizga shunda eshitildi. Inakan svyazdan yordam so'rashdi. Aloqa qilib hali yordam so'radi. Yordam so'ragandan keyin biz yordamga ketdik. Hali ofitser bilan shunaqa bo'yapti, yordam so'rayapti deb aytsa, bizga buyruq bo'lmaguncha ketmaymiz dedi. Biz buyruq olamiz, keyin boramiz dedi. Ungacha bormaymiz dedi. Men aytdim, u o'tib bolla o'lyapti. Boshqa qo'yapti, bolla zasadaga tushib qolgan. Yo'q, deyapti, buyruq bo'lmaguncha bormaysanlar. Qo'lingdan kelganini qil dedi. Sen qolsang qovur. Biz ketdik dedi. İşte mashinani olib yo'lda ketayotganimda oldimni to'sib hali sen buyruğunu bajarmadi, sen otib tashlashga haqqim bor dedi. Siz ham komandir bo'lgansiz lekin. Men komandir bo'lganman, men faqat ofitser emas edim dedi. U ofitser. U eng katta komandir dedi u. Bizani guruhda eng kattasi u. Undan keyin men bo'lganman. Baytim otsa yo dedim. Otasanmi, otmaysanmi dedim. Men baribir shoqqa boraman. Sen beni yo'limni to'sasanmi, boshqa qilasan. Hozir agar dedim qochmasang, men seni otaman. Bir minutga qurol tiraganmiz. Keyin oxiri ketdik. Borsu otishma bo'ldi. Keyin biz ham qo'shilganmiz shularga. Shunda bir o'zbek bola yangi yo'lda turardi, xudo rahmat qilsin. Mashinasi yo'yapti uni. Mashinasi yo'yapti, tepasida turibdi. Mashinani ustiga chiqqan. Mashinani pulemyotida ruchka bor. Eshik ruchkasiga o'xshagan ruchka bo'ladi. Ruchka bilan mamnaqasiga qiyotdi.
pulemet yakka bir kışırı vardı. İçi de oturken o da maşinanın içi yan vardı. De, korma yaptı şuna sana tutunla. O fakat knopkanı bası atadı, bu katkı atışı kursa tıpıradı. Maşına kıptırken de grantamiyat kep teygen maşinaya. Maşinaya teygen de bu üç püştü maşinada. Yıkıldı, oyağı üzülgen, teresi de kop gitken. Biz ikinci grantamiyat eken o. Birincisi de ulgurma oldu bize. İkincisi de ulgurdu, geldi. Bizi gelişi bizimle anaka buldu. Atışma kılıp peki ulanı aldı ki borgunca. Beterden düştü. Üçüp düştü. Kekin ok deyken. Sudurup op çıktı. Hullas. Canı zülü tevketti. Yani ki. Şimdi ne yapalımız şimdi? Kudu'nun anakası diyorum. Şu bitmen hastası var ki, şu bolu olurken de hoşum proşen idi. Hazıl huzul kılıp, hoşum hoşum dup kardı bile. Ben şu canı uzul olurken de hoşum dup oldu dedi. Ahirki sözü şu oldu. Ne yapalım ne kadar hiç kim bilmiyor. Bitirir pulümeti var. Bitti katıp da kişkine böyledi. Bu kişkine pulümetini sığır bakan. Bu azap bunu alış. Bazı tazeleşken o vakken de kıynel böyledi adam. Bu şuna kanka o vakken hali gibi alıp onu rüçkesi yok, başkası yok uçluydu. Kızı yatken temirleri şimdi uçluyken de arkasında bunda basa degen cevabı var. Hazır gibi bana kalıgı şunun vakı basmıyordu parmağı. Mamlakası başı geliyor bana. Rüçne atısı. Şunu çıkıp atışı başlıyken. Yani bu ot vakken peyde bizi yan vakken beterge kırıp Ali Ukraynalı bala bariydi olgen. Onu ap çıktık bize. Yanıp gitken o. Bize peki bir adı uyunu kılıp bunu kılıp memnakı günce onun arası da Ali kemen, ulanı kemendir grupası bir ok deydi. Maşına arkası da turumuza, strakopki kuvamıza, atvamıza, memnun sudurup gelirlerin, sudurup gelişti. Ana kıptırgen peydimize de can bir de başka boldu indi. Cahil şuna kengi boladı ki kuzgu iş nasıl korunmuyordu. Fakat şulanı kırış. Başka iş nasıl korunmuyordu. Kemenleri koktu geneyken onu sudurup ap gelişti. Beteri arkası ki nari otoman yoğunvattı. Bizi bir otoman da bize beteri yoğunvattı. Bint boyladı Ali. Koktu genç oyunu boylayıp o bokul oldu. Benim grupam kırılvattı. Ben bu otomuyum. Turma gen dedi o bize onge. So, yok dedi de. Onundan turup sal tepeleri acayip bari. Tepeleri acayip çıkarken de yani ok dedi de, şu bilen dümelep kaytıp düştü. Boldu ya mı oldu? Şaşa geldik, maşinesini alıp geldik. Maşinesini alıp gelip. Bakın işte maşinenin üstü deyip. Başınasını geçip alıp. Üşetki Ali pametnik kılıp. Üşüp etti. Ben hemen şey, bolla anakaya çöp koyan da ama kemenderge boysunma gelmem de. Boysunma geldiğim için. Ben zıvan yapayım, ne yaptı işte. Berdi yana gerdasi olib tashadi. Hammasini yo'q qilishdi. Endi aka menga nakazaniya deb bo'lmasam o'zim ham dam olishim kerak. Men urushdan kelganman. Men bo'ldi bu yog'iga bir 4 kun 5 kun dam olishimiz kerak bizga. Bizga dam bermadi-da, menga so'radi, naryadga qo'ydi, boshqa qildi. Alam qilganmi shunda? Alam qilgan. Menga qanaqa alam qilgan? Qator endi u masalan u yomon odam emas boshqa emas. U ham buyruqni bajaryapti. U buyruqqa bo'ysinadi. Biz ham masalan bo'ysinishimiz kerak. Urushda eng kerakli bo'ladigan birinchi o'rinda o'q-dorilar bo'lsa, ikkinchi o'rinda deyishimiz ham mumkin, bu suv va oziq-ovqat hisoblanadi. Afg'onistonda, umuman Afg'onistondan tashqari sizlar cho'lda xizmatda bo'lgansizlar. Cho'l sharoitida suv ichish, oziq-ovqat yeyish qanaqa bo'lgan? Mana masalan chashtimizda da bor hamma narsa. Hamma narsa yetarli. Magazin bor. Magazinda hamma narsa bor masalan. Endi cho'lga chiqqanda masalan, cho'lga chiqqanda shunaqa vaziyat bo'ladi. Hali yetishmovchilik, suv yo'q, oziq-ovqat yo'q. Mana ko'p bo'lgan bizda, mana cho'lga chiqqanda suvsiz qolib ketganmiz. Hozir mashtdagi odamlarga shu suvni bersa hech kim ichmaydi shuni. Aytadi, sen tom pomin ketmaganmi deydi. Menga nimani beryapsan deydi. A o'tdi o'sha bir tomchi qanaqa rol o'ynaydi o'sha bir tomchi o'sha sasib ketgan, sarg'ayib ketgan suv bir tomchi ham rol o'ynaydi.
biz içerdik şu an. Nima qilamiz? Majbur bizi. Shuning uchun bizga mana masalan bizga har xil mamlaqa yig'ilib qolgan suv, boshqa suv, har xil mamlaqa suvdan ichganimiz boshqa o'ta kasallik ko'pdi. Shuning uchun bizga tez-tez hali har xil vaksinalarni uraverardi. Suvga xlor ham qo'shish bo'ladi. U xlorli suvni ichish qanaqa bo'ladi? Odam o'rganib ketadi. Sizlarga suv qanday yetib oborlardi? Bizga suv qanday mana bizda yonimizda daryo bor. Katta Farax degan daryo bor edi. Mana shu daryodan suvni olib, suvni tozalaydigan joyga olib boradi. Olib boradi. Bu katta li bunkerga o'xshagan joyi bor. O'sha yerda suvni obrabotka qiladi, tozalaydi. Keyin yana shunaqa mashinaga ortadi suvni. Keyin ko'chada katta bochka turadi. Issiqda, cho'lning o'rtasida. Suv, issiqda. Shu bochkaning ichiga quyadi. Endi uning ichida Endi suvni quyishdan oldim, masalan, uni ichini tozalamaydi. Masalan, ichida 2 kunlik, 3 kunlik suv bo'lishi mumkin. Aynigan bo'ladi. Aynigan bo'lishi ham mumkin. O'shani ustiga olib kelib, shunda suvni quyadi-da, shlankini shunda qiladi-da, suvni quyib yuboradi. Bo'ldi shu bilan. Keyin o'sha yerdan suv olib yuboradi. Yuvinish ham, qo'l yuvish ham, yuz yuvish ham, ichish ham bitta. Endi bir qilicha u yoqqa bormasa, shunda stolovoyga tushadi, stolovoyda vodoprovodni ochsa suv tushadi. O'sha suv ham daryoni suvidi. Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali yo'llangan xabarlarni biz dasturlarimiz davomida o'qib berishga harakat qilamiz. Bizda ancha oldin bir muxlisimiz tomonidan yo'llangan xabar bor edi. Ayrim sabablarga ko'ra men uni o'qib bera olmayotgan edim. Agar qarshi bo'lmasangiz, mana shu xabarni o'qib eshittiraman. Tursunali Qodirov 1962-yilda tug'ilgan, Afg'onistonning Qobul shahrida aloqada xizmat qilgan Namangandan To'xtanazar Inomov tomonidan yo'llangan xabar. Men tushunishim bo'yicha avvallari Samarqand viloyatining Samarqand tumani deb nomlangan u yerda 1962-yilda tavallud topganlar va Afg'onistonning Qobul shahrida aloqada aloqachi bo'lib xizmat qilganlar. Sizni quroldoshingiz To'xtanazar Inomov do'stingiz qidirayotgan ekanlar. Agar bizni ko'rib turgan bo'lsangiz, aloqaga chiqishingiz mumkin. Instagram ijtimoiy tarmog'i orqali yo'llangan xabar Jamshid Egamov tomonidan yo'llangan. Agar ilojisi bo'lsa, meni adam ham Afg'onistonda xizmat qilganlar. Qahramon ko'rsatuvida olib chiqsak degan maqsadim bor edi. Biz bunga albatta xabar yuborganmiz. Mana shunday xabarlarni yubormoqchi bo'lsangiz, biz avvaldan aytamiz. Albatta o'zingizni, otangizni, o'zingizni, yaqiningizni bu ko'rsatuvda olib chiqish imkoniyatiga egasizlar. Shunchaki Telegram ijtimoiy tarmog'idagi qahramon botiga qaysi viloyatdan ekanligingizni va nechinchi yillarda xizmat qilgan ekanliklarni yozib qoldirsangiz, biz albatta aloqaga chiqamiz. Yaxshi, qattiq qo'l otalar. Ularni aytganlari bo'ladi. Uyimizda ham faqat ularning ovozlari chiqadi. Masalan, xo'p turib, xo'p deb turishimiz kerak. Sal narsaga jahllar chiqib ketadi. O'shani voy, jim bo'lib turlaring, jim. Hozir bosilarlar deyman, shu urush asoratlari bo'lsa kerak. Boshlari qattiq og'riydi. Keyin bellari ham og'riydi. Bir yo'q quloqlari sal anaqa shovqin quloqlarida bordi. Bir yilda ikki marta shu anaqa lechini olib yotadilar kasalxonada. Shu yaxshi, yaxshi otalar. Ular sizni hech ham o'zimizdan tasavvur qila olmaymiz. Mehribon otalar. Kim nima desa, xop-xop deb qo'yadilar. O'zlarida yo'q narsa bo'lsa ham, xop-xop deb o'sha insonga topib berishga harakat qiladilar. Masalan, o'zlarida yo'q narsa bo'lsa ham, keyin yo'q, qilamiz, qilamiz shu narsani deb ana qiladilar. Eng qiyin vaziyatda ham, yo'q, qizim, bunaqa bo'lmaydi, bunaqa bo'ladi. Sen bunaqa qilma, mana bunaqa qilamiz dedi. Kim ham mana bunaqa qilamiz dedi. Yaxshi tarafga olib ketishga harakat qiladilar-da odam har doim. Podeshkanada nolamiz biz. Hada jonim, men sizni juda ham yaxshi ko'raman, qattiq yaxshi ko'raman. Yaxshi otalar qatoridasiz. Sizni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Sizdagi ota dunyoda yo'q. Boshqalarning otasiga havas qilmadim, chunki o'zimni otam dunyodagi eng yaxshi inson, dunyodagi eng yaxshi ota, dunyodagi eng yaxshi doda sifatida ko'raman sizni, juda ham yaxshi ko'raman dejonim. Mehribonlar, hammaga yordam beradilar. Juda kuchlilar. Hammaga yordam beraveradilar, tinchimaydilar.
mehribonliklari, hisoblari menda bo'lishini xohlayman. Kuchliklari, kuchlari va keyin juda samimiyliklar, o'sha xislatlari menda bo'lishini xohlayman. Shuncha yil mana shu umrni kechirdingiz. Shuncha voqealarga, shuncha yaxshi yomon kunlarga voqif bo'ldingiz. Va o'zingizning kitobingizni yaratdingiz. Mana shu kitob nima deb nomlanadi? O'ylab ko'rmadim. O'ylab ko'rmadim bu narsalarni. Qani ko'ramiz yana ozgina. Ko'rilguchi nima gap, nima so'z. Bu yog'iga endi Xudo podsho. Rahmat sizlarga ham shunchalik. Mana eslab kelibsizlar bizani ham. Ko'rib turibman. Har bir anaqalarni ko'rib turaman. İstanbul'un ilk diye bu. Doğru.